Bo'ldi, bo'ldi, boryapmiz. Mana hazır Toshkentdan Buxoroga qarab yo'lga otlayapmiz. Hozir mana yuklarimizni ortamiz. Jasur aka, hamma narsalar bormi aka? Hamma narsa oldik. Bor, mashinamiz tayyor. Bo'lsin. Assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar. Demak, biz Maftunkor O'zbekiston ijodiy jamoamiz bilan birga navbatdagi safarimizda Buxoro viloyatiga yo'l oldik. Demak, bizga bu gal sayohat ishqibozi Jasur akamiz hamroh bo'ladi. Ularning sermazmun fikrlari va ajoyib hazil huzurlari bilan safarimiz ham chiroyli o'tadi. U yerda, demak, biz dastlab Qizilqum davlat qo'rxonasiga boramiz. Qizilqum davlat qo'rxonasining o'sha cho'li yu to'qoylardagi Buxoro xon yo'llarini tasvirga olganimizdan keyin Jasur aka, keyingisi menimcha Buxoro jayron ixtisoslashtirilgan pitonlikda. Shunaqa edi. Boradigan joylarimiz juda ham bor. Rasul aka bilan shuni maslahat qilganimizda juda ham qiziqdim. Ayniqsa cho'l zonasiniki juda boshqacha bo'ladi-da, tog'ni ko'rganmiz, lekin bu safar juda ham ajoyib bo'ladi. Tuda ko'l, lekin ya, pitomlikda bilasizmi, turkon qirollari qiziqasiz? Juda ham qiziqaman. Aynan o'sha uchun, endi uni ko'rish uchun Saudiyadan, Dubaydan, har xil joylardan keladi-ku. U aynan u juda noyob, o'zi hayvon hisoblanadi. Uni borib ko'rishga arziydigan joy haqiqatan. Jasur aka, ob-havo yomon deyapti hozircha. Biz qanday chiqib keta olarkanmizmi, yetib boramizmi? Menimcha bizning maqsadimizga kelib chiqadigan bo'lsak, ob-havoning unchalik ahamiyati yo'qroq. Endi ob-havoga yarasha tayyorgarligimiz bor. Mashinamiz, kiyimimiz, qolaversa bir kun, ikki kundan keyingi ob-havoga qaraganda unaqa ob-havoni berayotgani yo'q. Faqat shu bugun ertani aytgan, bugun ertani. Menimcha u tomonlarda o'zi unaqa juda yog'ingarchilik bo'ladigan joy emas. Tog'li hudud emas, biz boradigan joy vaqtimizga. Hadi mana yomg'ir ham yog'adi. Hozir yo'lda biz yomg'ir bilan birga mana ketyapmiz. Yomg'ir baraka-da, yaxshi bo'ladi. Ketdik. Yo'lda ham to'xtab o'tamiz-a birinchi joylarga. Albatta, yo'llarda bizni hali qanaqa sarguzashtlar kutyapti. O'ziga ayon endi biz. Biz qancha bo'lsa ham ish tomoshabinga chiroyli mahsulot bersak, biz ham xursand. Unda ketdik. Biroz yurganimizdan keyin baraka tomchilari osmondan yana boshladi. Yomg'irning shitirlashi, yoqimli va mo'tadil havo kayfiyatimizni yanada ko'tardi. Hozir Gulistondamiz. Yomg'ir tingan.
yo'l bo'yidagi kichik kanalning o'rtida hosil bo'lgan ko'lmakda yurgan laylaklarni ko'rib qoldik. Haydovchimiz mashinani to'xtatdi. Tushdik. Laylak bolalari sayoz suvdagi mayda baliqlarni osongina tutib, maza qilib yeyishini biroz kuzatdik. Salgina yaqinlashgandik, pitirlashib paxtazordagi onalarning oldiga uchib o'tishdi-da, tinchini buzganimiz uchun go'yo bizning ustimizdan shikoyat qilgandek qanotlarini qoqib turli harakatlar bilan ishora qila boshladi. Vazni 4 kilogram atrofida bo'lsa-da, havoga ko'tarilishda juda yengil va nozik harakat qiladi. Ana qarang, so'zlarimizni isbotlamoqchi bo'lgandek laylaklar uchishga chog'landi. Laylaklarni tasvirga olib bo'lgach, yo'limizda davom etdik. Mirza cho'ldan o'tayapmiz. Mana bu qovun bozori. Mirzacho'l qovunlarining ta'rifini eshitganmiz. Shuning uchun bir qovunxo'rlik qilish maqsadida to'xtadik. Hidi iştahani qitiqlaydigan ikkita qovun olib, yo'lda davom etdik. Jizzaxdagi dovonga kelganimizda kuchli yomg'ir yog'ayotgandi. Olimlarning o'rganishlariga ko'ra, yomg'irli bulutlarda 300 ming tonnagacha suv bo'lar ekan. Shuncha miqdordagi suvning osmonda turishi, bir joydan boshqa tomonga harakatlanishi hayratlanarli albatta. Samarqandga kelganimizda toychog'imiz buzilib qoldi. Kayfiyatimiz tushdi. Har tugul nosozlikni tuzatishga ko'p vaqt ketmadi. Bu yo'lni taxminan 2008 yildan yurishni boshlaganman. Bu yo'lda ishonsangiz, shuni ketayotgan paytimiz tezlik bilan. Qarasak yo'l yo'qolib qolganda. Qumni ustida ketayotgan ekanmiz. Qum bo'lib qolganda qum barxanlari shu qum ketib, umuman yo'l yo'qolib qolib, qumni ustida ketyapmiz. Yo'l sal bunday bo'lgandan keyin yana rulni to'g'riladim deysiz, lekin qumdan ketyapmiz. Shu darajadagi yo'l edi. Shu darajada, ya'ni yo'lni yo'qotib qo'yishni hech kim emasdi-da. Undan keyin salgina yo'llar tekislanganroq bo'lindi. Bu yo'llardan umuman yurishni imkoniyat bo'lmagan, asfalt qo'parini katta-katta chuqurchalar bosib qolib qoldi. Eng og'ir yo'li. Hozir juda ham ajoyib yo'l bo'lib, agar yo'lingiz yaxshi bo'lsa, bemalol u buyog'idan aloqa qilish juda ham yaxshi bo'ladi, ayniqsa logistikaga juda muhim. Yevropa kirib kela olmasa, deb tanib tanasiga kirib keladi. Shuning uchun eng ahamiyatli yo'limiz mana hozir bilyapmanki, shuncha yo'l bosib keldik, lekin eng yaxshi yo'lga endi chiqdik. 6 soatdan beri yo'ldamiz. Buxoro cho'llari. Yo'lning ikki chetida cho'l o'simliklari o'zini ko'z-ko'z qilib, shamolda tebranadi. Kech tushmasdan Buxoro shahriga yetib keldik.
Guruhumuz bilan bugun shaharda qolib, biroz dam olishga va mashinamizni ham ustaga ko'rsatib, nosoz joylarini tuzattirib olishga kelishdik. Ulovimiz gijinglagan toyday soz holda bo'lmasa, safarimiz davomida qiynalib qolishimiz mumkin. Buxoroga xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Mana jamoamiz bilan Buxoro sharifiga ham yetib keldik. Biz mana shu 1874-yilgi necha faoliyatini olib borgan karvonsaroyga joylashdik. Bu yerda 20 ta hujra bor ekan. Ana shu hujradagi karvonsaroydagi deyarli 80% inshoot o'sha qadimda qurilib, saqlanib qolgan ekan. Keling, hozir mana shu ichini bir ko'rsak-da. Bu yerdagi mana shu pol deysizmi, mana shu g'ishtlar yoki mana shu minoralar hammasi o'sha 1874-yilgacha qurilib, o'zi karvonsaroy sifatida ishlatilgan ekan. Mana bu quduq 400 yilga taalluqli ekan. Keling, shuni ko'ramiz hozir. Yillar oldin mana shu quduq bo'lgan, keyinchalik buni atrofida mana shu karvonsaroy qurilib foydalanilgan. Bu yerdagi 20 ta hujrada odamlar Buyuk ipak yo'li bo'ylab kelib, mana shu joyda damlarini olib, hordiqni chiqarib, savdo-sotiq qilib, keyin yana boshqa yo'nalishlar bo'ylab davom etgan. Bu yerdagi o'sha binodagi har bir narsani o'ylab qilinganligini ko'rish mumkin. Misol uchun mana bu tepadagi narsa. Aytyapsiz-ku, har bir narsa o'ylab qilingan, mana shu yog'ochlar ham bekorga qo'yilmagan, ya'ni yiqilganda yoki toyib ketganda yoki misol uchun biron bir tushayotgan vaqtida lat emasligi uchun, o'pirilib ketmasligi uchun mana shu yog'ochlar qo'yilgan ekan. Har bir narsa sizga tarixda Buxoro amirligini, xonliklarda davriga sayohat qilganlik o'zingiz. Binolarda hammasi asl holicha saqlangan. Faqat 2015-yilda qaytadan restavratsiya qilingan, ya'ni 1874-yilda yopilgach, oraliq muddat davomida qarovsiz qolganligi natijasida nurab ba'zi bir narsalar eskirgan, keyinchalik esa bu qaytadan ta'mirlanib, yangi xurjun mehmonxonasi ochilgan. Xurjun deyilishiga sabab, bunga yuqoridan qarasangiz, shakli xuddi xurjun holatiga o'xshaydi va shuning uchun ham buni nomi xurjun. Mehmonxonaga joylashdik. Tunni shu oshxonada o'tkazamiz. Xonamizdagi mana bu rasmni qarang. Bu kabi oddiygina, lekin kishida yaxshi taassurot qoldiradigan san'at asarlari mehmonxonada juda ko'p ekan. Buxoroy sharifdagi dastlabki tongni qarshiladik. Tarixiy joyda dam olganimiz uchunmi, kayfiyatimiz a'lo. Endi Qizilqum davlat qo'riqxonasining binosi joylashgan Romiton tumanidagi Qizilravot qo'rg'onchasi tomon yo'lga tushamiz. Manzilimizgacha 200 kilometrdan ortiq yo'l bosishimiz kerak. Hamrohlarimiz bilan atrofni tomosha qilib, taassurotlarimizni o'rtoqlashib ketayotgan paytimizda yo'l harakati xavfsizligi inspektori avto ulovimizni to'xtatishga ishora qildi. Kamera taqqanmisiz? Men hozir xafaman, odatda endi.
Salam. Salam. Salam aleyküm. Salam. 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 Bir tüşü çam olabilen herke yüylge. Ağır yapamazsın, üçlü uklak olmasınlar için bir tüşü. Bir tüşü çam olabilsin de. Evet. Bir tüşü umutasız. Ücretler sikşir için sana gelmiyor. Burada koyda uzar bir geziyor. Bir tüşü çam olabilsin gidersin. Fazla tüşünden mi oladı? Biz haytamız bize kilibinde vayz varmış tüşündürüz. Tabi sakladık ücret sikşir için maksat değmez. Şu 5 minit dam olayım diye düşündürüm sözlerine. Yani saklasa düşünelim, yani her kıl odam var. Düşünelim onu. Düşünün bizi için, bizim salamadığı için düşünün bir 5 minit dam olalım. Düşünelim yani. Yani karşıya da gidelim. Neyi durursun bayım bunu. Biz hani maksadımız saklayıp düşündürüm. Kup yolda yürüme, dönükü yürüme. Şahsen benim varışı hizmet için kötü rahmet için teşkil ederim. Bir akşam. Maalaka okuyorum. Rahmet olabilir. Yol hareketi hafsızlığı hadimine rahmet aytıp, alga yürüdük. Yo'lning ikki tarafi ulkan cho'l, ammo qurg'oqchilik sharoitida o'sadigan o'simliklar ko'p bo'lgani uchun bo'lsa kerak, shamol chang to'zonni ko'p ham uchravermaydi. Ammo mashinamiz qizib ketdi. Biroz to'xtamasak bo'lmaydi. Gapni gapir uqqanga, jonni jonga suqqanga deya xalqimiz bekorga gapirmaganda. Chiqindilarni tayinli joylarga tashlaylik deb juda ko'p bong urladi, ammo qarang, yo'lning ikki cheti turli chiqindilarga to'la. Mana shunaqa toza yo'l, to'rsi uyalib ketdi men. Mana mashinalarni odamlar nima qilgan, otganda endi. Ichgan otgan shunaqa. Mana shuni shu o'zini mana shu mashinaga solib, mana ovqatlanadigan joy bor bu yerda. Nima deydi, mo'sivashilar bordi endi baribir. Qo'shig'ini qo'ysa, mana shundan foydalanadi ham, hammalar tabiatni asragan bo'lamiz, va? Bu tabiatni shuncha mana yo'li qilib, mana bularga qancha ekib, bularni mana shuni ushlab turishdi o'zimiz. Lekin hammaga qilib ketish bu juda bir madaniyatsizlik. Millatimizda shu joylarga bir e'tibor berishni xohlardik-da, mana shu yerdan o'tayotgan kim bo'lsa ham, qaysi yo'ldan bo'lsa ham nima uchun bunday qilishimiz? Yo'lni chiroyligini qarang. Ham tekis. Ochig'i shunday tushib bir mana shu yerdan bir nafas olaylik deb tushgan joyimizda mana shuni ko'ryapman. Demak, boshqa joylarda ham bor-da. Xalqimizdan mana shu o'tayotgan yo'lovchilardan qayerda bo'lsa ham shuni iltimos qilardikki, albatta mana shunaqa ishlardan o'zimiz tiyaylik, madaniyatliroq bo'lishga harakat qilaylik. Buni tashlash albatta noto'g'ri ish. Biz ham hamin qadar chiqindilarni terib olib, mashinamizga solib oldik. Oldimizdan biron chiqindi tashlanadigan joy chiqsa, albatta tashlab o'tamiz. Soatlar yo'l yurib, ko'zlagan manzilimizga yetib keldik. Qo'riqxona xodimlari bilan ko'rishdik. Safarimizni rejalashtirib olsak, ishimiz unumli bo'ladi degandik. Ular suhbatimizni dasturxon ustida davom ettirishni taklif qilishdi. Mezbonlar bizni besh barmoq bilan siylashdi. Shaklini ko'ring buni. Bu mazasi tugul ko'rinishi ham bir ajoyibdi. Go'shtlarni tayyorlangani yo'q, qazilar bu qazi. Qazi o'rtasida qo'y go'shtlari endi buni yegan odam biror bir ishda yeyolmasligi qiyinda, to'g'ri. Mamnaqa. Qo'ldan ish kelmaydigan odam ham bir polvon bo'lib ishtiyoqi oshib nimaki o'ylagan bo'lsa hamma ishni qilib tashlaydi. Qani endi bir boshlamaymi? Milliy taom bizlarning, qozoqlarning besh barmoq. Endi o'zlaringiz ko'rib yurgan bo'lsangiz kerak. Mana bizlar shu aziz mehmonlarga birinchi shu besh barmoq beradi. Hurmat bizga shunday. Endi bu kaloriyasi ham yaxshi, kuchli, go'shtli shunaqa bo'ladi. Endi nasib bo'lsa bismillah qilib mehmonlar birinchi boshlab oladida bizlarda. Ha, mehmonlardami? Qo'llanib bo'ladi. Ushbu taom uchun kerakli barcha mahsulotlarni hamrohlarimizning o'zlari tayyorlashgani sababli bo'lsa kerak,
beş barmoq judayam mazali ekan. Tushlikdan so'ng qishloqni aylanadigan bo'ldik. Yegan og'iz uyalar deganlaridek, dastlab Mirzag'ali akaning sholi xaltalashiga biroz qarashdik. Qoplatib qo'ydik. Sizga rahmat. Yaxshi, ham rahmat. Buni qopib qayoqqa boqib qo'yamiz? Ko'rinib turibdiki, qishloq obod. Bu albatta odamlarning mehnatkashligi, ishning ko'zini bilishidan darak. Mollarga nechta mol qo'ydingiz? Biroz qishloqni aylanib, odamlarning kundalik yumushlari bilan tanishib, qo'riqxona idorasiga bordik. Qo'riqxona xodimlari idora hovlisidagi yerni bahorda ekin ekish uchun tayyorlashayotgan ekan. Biz ham ularga qarashish uchun yeng shimarib, belkurakni qo'limizga oldik. Keyin bu yerga go'ng tashlaymiz, go'ng. Cho'ldan qo'yning go'ngini keltiramiz cho'ldan. Bu yerlardan ketib tashlasangiz, hammasi ajiq bosib ketadi, shunaqa begona ot bosib ketadi. Qo'yda nima bo'ldi? Qo'yni go'ngi boyaqa yopishqoq tikonlari bo'lmaydi-ku. Yo'q, unaqa yo'q bular. Mana shu bekorga kuzda bu yoqqa go'ng tashlamaydi-da, yomg'ir suv bilan boyaqa singib o'zi tayyor bo'ladi bahorgacha. Bo'sh bo'sh. Mana shu kichkinagina yerda o'zi qanchalik ahamiyatga egaligini his qilasiz-da, mana shuncha katta joy bor. Mana shu yerga e'tibor berilgani olib kelib, mana shu yer ochildi deganida bu yer ochilyapti. Mana shu kichkina joyda mana Urik ko'chati ham turibdi, anor turibdi, mana mashidagi odamlarning ishida qarang, hamma daraxtlar, har xil daraxtlar eksperiment ekayapmiz-da, qaysi biri yaxshi bo'lsa. Endi bu anorlarni nima qalamcha qilib olamiz anorlarni. Ha, kesib-kesib qalamcha qilib ko'p qo'yamiz. Shunday joyga qilsa bo'lekin deyildi. Keyin bitta nimasini qoldiramiz, bitta stvol. Keyin uni qo'ymaymiz. Keyin bunisi nasib bo'lsa o'zi nima qiladi? Shundan so'ng idora binosida joylashgan muzeyga kirdik. Muzey eksponatlarga anchayin boy. Ular bilan tanishsangiz, qo'riqxona haqidagi, umuman ona tabiatimiz haqidagi tasavvuringiz yanada boyiydi. Shu sababdan bizning ham bu yerdan chiqqimiz kelmayapti. Yana qo'riqxona tashkil qilingan shu o'rmonlarda, Amudaryo bo'yida 6-15 kishi nima bo'lgan deb yuritiladi. Bog'. Endi shu maqsadimiz o'sha bog'larni tabiiy holatda yashash sharoitlarini qilish va ularni ko'paytirish. Endi bu yerlarda dehqonchilik qilish uchun, ekin ekish uchun o'rmonlar ham kesilib boshlagan. Bejil tarixiy yashash joylari degan o'rmonlar kesilib boshlagandan keyin torayib boraveradi, kamayib yashash joylari. Shuning uchun qo'riqxonalar tashkil qilingan. Qo'riqxonalarda endi mumkin emas, kesish boshqa qilish. Mana bu bizning qo'riqxonaning tabiat muzeyida eksponatlardan. Bu Gürza deb nomlanishi zaharli ilon. Eng katta ilonimiz ham ana shu. Qora tasqara deb yuritiladi, grip deb yuritiladi. Endi bu qushlar o'laksaxo'r hisoblanadi. Yirtqich qushlarning sababidan o'laksaxo'r. O'laksaxo'r endi bu o'lgan hayvonlarni, masalan, sonlarning go'shtini yeydi. Go'sht bilan oziqlanadi, faqat asosan ular. Endi bu qayerda biron o'laksa bo'lsa, o'shani hiddidan bilib keladi. Aytilishicha, shu manglamdirgacha sezadi deydi, endi o'shanga yaqin boradi-da baribir. Yashash joylari bu yerda yo'q, lekin o'laksa bo'lsa, foyda bo'ladi, keladi. Ana shuni ham shu o'zimizning shu territoriyalarda, shu nimaning mahallaning territoriyasidan topilgan o'sha bir o'laksa nima yeyishga kelganda, o'sha elektr liniyaga to'qqa tushgan, o'shandan
alıp bizler taklattırağımız etmeme. Bu karakal deydi. Kara kulak da belirtilerdi. Buna şu kulaklar kara olan kulağın arkası. Buna şu da şötkesi buladı bana. Kistişke deydi bunu. Yani bunu yırtkış. Kuşlardan kuşlar bir burada sıçkan, kuyan. Hemen şu nakalimelerden kuşlar yiydi azıklanadı. Yani bu bizlerin teritoriyada kudutta bolgan inspektörlerimiz, ilmi kadimlerimiz körbürgen deyken bunu asaslap verip bilmemiz. Bir iş vardı, var mı yakın. Lekin şu an bana bu Türkmenistki Karakal'da yürütüledi. Asasen Türkmenistan'da, işte Tağlıcaylar'da bula dedim. Şuna da yürütüledi. Bu Bukhara Bukhara'nın şakları. Bukhara Bukhara'ları her yılı Bahar'da şaklarını taşıp duradı. Bunun için yaş paydı da tüşkünlerin mayda bopçalarına yani bir yakları var, mayda kişkineleri. Bir de yamar kişkineler bunlar. Bunun için iki yaştan başlayıp çık başlayıp taşıp başlayıp da. Bu yaş kattı mısın gerek? Yani yaş kança kattı arasayın şakları bir kattı kıl taşıya verirdi. Bana bunlar Bahar'da taşıyan şakları vaktinde topsanız bana bu toza bop duradı hocam. Tabii. Yani bu yaşta kalıp gitken, kenara kapılgan bu yattan suyunu tekrar kalıp gitmedi. Çöl de kaladı, kıyaşka, aptapka yiyemedi, akarıp bunu bakılıp kaladı, eskirip kaladı. Bana bir çöşkün paydı da, bunların çöşka, tülkü, şakal, şeyler bir yerde yağlı kaladı, kemirip de şeydi. Agar muzeydagi eksponatlarning ta'mir talablari ta'mirlansa va muzey ham kattaroq binoga ko'chirilsa, ishonamizki, tashrif buyuruvchilar ham yetarlicha topiladi. Eng asosiysi aholining ekologik madaniyatining o'sishiga xizmat qiladigan maskanga aylanadi. Endi bu qarasangiz bu to'lib ketyapti hammacha. Bu muzey bu xonamiz ham eskirgan. Tor yani sığma yaptı gördüler yani. Eğer yani top gelse, kavayalıca cayını uzayıp kemer yapmana bu eksponatlarımızı yakışık koyup. Yani koşsakam bulardı lakin cay yok koyup şöyle. Bina kurulsa, yani bu yörge yani şöyle jalp kılınsa bulardı. Bu koradan okçular var mesela. Kim akşı kelir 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 kalklaydı. Mesela var okuyatkanlar, Ali okuyuşları okuyatkanlar o şeylerin ap gelse kandı bulardı. Onların kızı kıyaptı resimlerini kürsat yapmış dedi. Ve etmeyin kadar iki gen bile bu na kolay da bunu buna kaçan kil kürsetseniz ya bu korkanın idaresi şuna kadar ki ne bakladı dip müzeyin kanası hem şuna kadar iş itibarın karatılma kadar ki devlet tamandan dip ne bakladı şimdi müzeyin bayat uzas resimler kürsete verildi fakat bu idare kuradı yakında nasıl olsa ki müzeyin kurduramız şimdi taklayamız ki ne bilesilerdi şuna kadar koymadık biz lakin bunlar hem katta olsa bunlar hem kubra olsa bu da eksperiment. Eksperiment çok da ya. Eksperiment çok benim. Çapladı şimdi. Tashkiliy ishlarimiz ham hal bo'lib qoldi. Endi jamoamiz bilan To'qayzor tomon ketamiz. Ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar. Naqliga amal qilib, 2-3 kunga cho'ziladigan safarimizga puxta tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Dasturimizni esa hozircha shu yerda yakunlaymiz. Qiziqarli va sarguzashtlarga boy bo'lishi kutilayotgan To'qayzor bo'ylab safarimizni tomosha qilish niyatingiz bo'lsa, ko'rsatuvimizning keyingi sonini albatta tomosha qiling.